Dasturimiz devam etadi. Farg'ona viloyatining turli hududlarida valyuta qiymatliklarini noqonuniy muomalaga kiritmoqchi bo'lgan kimsalar aniqlandi. Muxbirimiz Elyor Ahmedov lavhasi shu haqda. Barchamizga yaxshi ma'lumki, valyuta qimmatliklarini noqonuniy muomalaga kiritilishiga ruxsat berilmaydi. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi uddaburonlar esa qonunlarni chetlab, valyuta ayirboshlash bilan shug'ullanib kelishadi. Departamentning Farg'ona tumani bo'limi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan boshqa bir tezkor tadbirda esa fuqaro savdo do'konida xaridorga 3900 AQSh dollarini 44 million 382 ming so'mga sotgan vaqtida qo'lga olingan. Tadbir yakunida esa undan jami 4180 AQSh dollari, 5000 Rossiya rubli va 116 million 100 ming so'm pul mablag'lari ashyoviy dalil tariqasida olingan. Departamentning Toshloq tumani bo'limi tomonidan o'tkazilgan yana bir tezkor tadbirda esa Qaro Toshloq tumani markazida maxsus xaridorga 3400 AQSh dollarini 38 million 590 ming so'mga sotgani vaqtida ushlangan. Tadbir yakunida 3850 AQSh dollari ashyoviy dalil tariqasida olingan. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan huquqbuzarlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda.